Seni ishlar bor. Ey, tog'a, kim bor ekan? Sen meni kim deb o'ylayapsan? Men 5000 ga egilmayman, bilasanmi? 7000 ga egilsa bo'ladi. Pas. Ey, Man keldim, pastga tushdi. Menga aytmoqchi, qo'shni. Topamiz. Ketdik endi. Mana jiyan, men aytgan yerlar mana shu bo'ladi. Bu yerlarga nima ekmoqchi bo'lasiz, tog'a? Xo'sh, men baqa odam ekmoqchi bo'lyapman. Salom odammi? Ko'rmabsan, mangina billok mashina olibsan, kuchayibsan. Menga aytmabdi xayriyat. Lekin u odamni gapi to'g'ri, tog'a. Qaysi gap to'g'ri ekan, jiyan? San ham odammisan degan gap sizga mosmi deymi, tog'a? Tushunmadim, nima deyapsan? E tog'a, uzr, bilmasdan sizga sakrab qo'yibman. Bosing, tog'a.